Yulduz sanaganda, orzuni topganda, lekin omading qochganda, o'sha orzuni gapirib zahrini sochganda, yana bir imkon ber degani chidarmi beting? Yo muammosi yo'q hayotga, yo'q bo'lsa bileting. Yomg'ir ham yoqqanda, tarnovidan suv oqqanda, balkida yolg'izlik birinchi bora yoqqanda. Qani to'xtasa vaqt, balki baxt topardim zumda. Da izlamasdan baxt, baxtli bo'lasanmi shunda? Manziling yo'lsizmi, chunki hisobing nolsizmi? Bu одиночка hayotingda teatring rolsizmi? Sani eng yaxshi do'st deb atarmi o'zi kimdir? Nega yaxshi do'st deganda bo'lish kerak kimdir? Axir o'zing ham kifoya, bu gaplarim chindir. O'zingni o'zing sotmasang, sotolmaydi kimdir. Eshitiladi ovoz, lekin bo'ldim tanigandek. Qancha yoz va qancha kuzni bo'ldim sanagandek. Bo'ldim qaragandek, yana g'amgin qaragandek. Bo'ldi baragandek, qaraganda yaragandek. Hech to'ymas inson nega izlagani boylik? Bu hayot faqat boylik bilan bo'lmas chiroylik. Muhimi boylik emas deb o'zini ovutar nochorlik. Muhimi erta uchun bugun topgani non joylik. Esardi shamol asta bosganingda qadam. Vijdoningni qiynar bajarilmagan bu va'da. Bumerangni qaytarishga erta kun inada. Axir bumerangsiz ham qiyinchilik yetadi. Qorayganda kun kelar vasvasa mehmonga. Sezilib sharpadek go'yo o'tirganda yonga. Javob berib qalbingdagi har bitta savolga. Ko'rsatarkan kim o'zidan nimani yasab olgan. Qolmaganda hafsala, deganda bir narsalar. Unaqada yana ay oh. Sokin borayotgan, to'lqinda qolayotgan, dardim olayotgan, tinglaganda kuylayotgan, yoshsiz yig'layotgan, gapirganda kulayotgan, nohaq qulayotgan, kimligingni bilayotgan. Matni davomasanda, mana partiyam tugaganda, axira davomi qolmadi manda. Qancha aytsam shuncha kamda. Yondim, yana yondim, yana sog'insa bahorni. Uxlaganda bu maholmi, saratondan jarayonmi? Saratonda, yana tongda, hali uyg'onib bo'lmagan holda, yana ishga bu maholda nimaga g'alati bo'ladi tongda? Eskanda shamollar esga solsa o'sha onlar, yana kezganda davonlar, yana qayta qahramonlar. Osmondan so'raganda, yana baxt deb so'raganda, hammasi vaqtdan to'laganda, alamimdan kuylaganda, yomg'irda turganda bekatda, o'ylaganda kelajakda, bo'laman deb harakatda, bo'laman deb harakatda. Hatto oq va qorani ko'rdik, yoz va qishini ko'rdik, nimaga erta to'ydik, hali bir qismini ko'rdik. Qanaqa notalar yozdik, yana qanaqalarni yo'qotdik, yana qanaqa vahima soldik, yana mikrofonni oldik. Qolmaganda hafsala, deganda bir narsalar. Unaqada yana ay oh.